Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari telejurnali Sunni yo'ldosh orqali Asia Sat 3 si to'lqini 370-kanalda dushanba kunlari Toshkent vaqti bilan 15:30 va 19:30 da Mozori Sharifda 15:00 va 19:00 da Jahon bo'ylab 10:30 va 14:30 da Shuningdek har kuni 340-kanalda 17:30 va yakshanbadan payshanbaga qadar 19:30 da yoki internetda istalgan paytda Amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Pokiston bilan til topishish mumkinmi? Taliban bilanchi? Amerika oldida mislsiz jumboqlar. O'zbekiston AQSh aloqalarining 20 yilligi. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Amerika ovozining Washingtondagi tahririyatidan Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz yana huzuringizda. Qo'shma Shtatlar Pokiston bilan aloqalarni yaxshilashga urinmoqda. Terrorizmga qarshi kurashda va Afg'onistonda yurishni tugatishda Pokistonning roli beqiyos. Lekin Amerika siyosatchilari nazarida bu davlat hamkorlik qilish o'rniga jangarlarni zimdan quvvatlamoqda va ikki tomonlama o'yinlar o'ynamoqda. Pokiston ahli AQShga nisbatan qanchalik nafratda ekanini ana shunday namoyishlardan bilsa bo'ladi. G'azab olovga moy sepgan so'nggi voqea o'tgan yil noyabrda AQSh havo kuchlari Pokiston chegara postini bombardimon qilgani bo'ldi. Hujum pokistonlik 24 zobitni hayotdan olib ketgan edi. Bu voqeadan bir necha oy oldin esa AQSh maxsus kuchlari Islomobod yaqinida Al-Qoida yetakchisi Osama bin Ladenni topib, yo'q qilgani oradagi oz ishonchni ham yemirgan edi. Noroziligini namoyish etish uchun Pokiston qo'shni Afg'onistonga NATO qo'shinlariga yuk eltuvchi yo'llarni yopdi. The terms used to describe ittifoqchilik, barqaror hamkorlik degan iboralarni endi kamdan-kam eshitasiz. O'zaro manfaatlarga asoslangan qisqa muddatli munosabatlar desa to'g'riroq bo'ladi. Afg'onistondagi xalqaro qo'shin rahbari general Jon Allenning aytishicha, ginalarni chetga surib, aloqani yaxshilashga har ikki tomon intilishi kerak. Ishonamanki, Pokiston armiyasi NATO bilan hamkorlik qilish zaruratini tushunadi. Chegaralar osha erkin harakatlanib yurgan jangarlarni to'xtatish uchun, qolaversa, noyabr fojiasi takrorlanmasligini ta'minlash uchun kerakmiz bir-birimizga. Real hamkorlikka intilish bor, faqat uni strategik darajaga olib chiqish zarur, deydi general. Olim Matthew Nelson region tinchligi eng muhimi, deydi. Pokiston barqarorligi Washington uchun strategik ahamiyat kasb etadi. To'g'ri, Afg'oniston muhim, lekin Pokiston undan-da muhim, deydi Nelson. Ekspertlar fikricha, AQSh Pokiston bilan aloqani yaxshilash uchun birinchi navbatda bu xalq ishonchini qozona olishi darkor. Biroq bu oson ish emas. Pokistonda parlament saylovlari yaqinlashgan sari Amerikaga qarshi bayonotlar ham balandroq yangramoqda. Shohruh Hamro, Washington. Afg'oniston hukumati Taliban bilan muzokaraga tayyor. Qo'shma Shtatlar ham bu harakat vakillari bilan gaplashib boshlagan. Xo'sh, bu tashabbus samara beradimi? Uzoq yillik urush bu muzokaralar natijasida barham topadimi? Afg'onistonda har bir avlod urush nimaligini biladi. Sovetlar bilan jang,
fuqarolik yurishi. Mana 10 yildirki xalqaro va afg'on qo'shinlari Taliban bilan olishib keladi. AQShning Afg'oniston va Iroqdagi sobiq elchisi Zalmay Xalilzodning aytishicha, ertami kech tinchlik qaror topish kerak. Afg'oniston 30-35 yildan beri bosh urushdan chiqmaydi. Xalq tinchlik, osoyishtalikni xohlaydi. Xalqaro hamjamiyatga ham bu urush qimmatga tushyapti, undan charchashgan. Президент Хамид Карзай халк жумладан толиблар осуда хаётга қайтади деган умидда. Аммо таҳлилчилар назарида олдинда олис ва машаққатли йўл бор. Толиблар Карзай ҳукумати билан муроса қилишига ишонмайман, аммо ҳозир музокарадан ўзга чора йўқ. Бирор жоймиз камайиб қолмайди. Ҳеч бўлмаганда жангарларнинг кайфиятини ўрганамиз. Айрим мутахассислар фикрича, мулоқот толиблар орасида зиддиятга сабаб бўлиши мумкин. Айниқса раҳбарият орасида муносабатлар дарс кетиши мумкин. Баъзилар буни олдинги позициядан чекиниш деб қабул қилиши турган гап. Минтақани яхши билган экспертлар дедики, тинчлик йўлида музокаралар муваффақиятли бўлиши учун Покистон ҳисса қўшиши лозим. Расмий Исломободдан Толибонга ёрдамни тўхтатиш сўралмоқда. Покистон эса бу даъволар сафсата деди. Pokiston ko'p yillardan beri Talibonni pul bilan ta'minlaydi, ularni nazorat qiladi. Bu sir emas, hammaga ayon. Agar rasmiy Islomobod tinchlik jarayoniga jalb qilinmasa, uni izdan chiqarishda davom etishi mumkin. Qo'shma Shtatlar ham bir dadilroq harakat qilib, ayrim masalalarda Taliblar bilan murosa qilishi, qurolni tashlashga ko'ndirishi mumkin deydi ekspertlar. AQSh qator ustunliklarga ega, qo'lida mahbus toliblar bor, harbiy kuchga to'la, iqtisodiy yordam taklif qilishi mumkin. Siyosiy tomondan ham o'ziga yarasha alohida kuch, u bilan hisoblashmay iloj yo'q. Tinchlik muloqoti qanday kechishidan qat'iy nazar Qo'shma Shtatlar Afg'onistonda belgilanganidan ortiq qola olmaydi. Xavfsizlik 2014 yilgacha Afg'on armiyasi va politsiyasi zimmasiga o'tadi. Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi. O'tgan dasturlarimizda hikoya qilganimizdek, Amerika ovozi shu kunlarda 70 yoshga to'ldi. 1942 yildan beri efirda. Har kuni 45 tilda axborot uzatadi. Informatsiya tarqatish asosiy vazifamiz. Ishimizga o'zingiz baho berishingiz mumkin. Ko'rsatuvlarimizdan, radio eshitirishlarimizdan qolaversa internetdagi saytimizdan. amerikaovozi.com. Bu yerda nafaqat Amerika siyosati va hayoti, balki xalqaro maydondagi muhim o'zgarishlar, qolaversa Markaziy Osiyodagi yangiliklar, o'zingiz yashayotgan mamlakatdagi muammo va yutuqlar haqida ham ko'plab tahliliy maqolalar, intervyu va sharhlar, radio va telereportajlar bilan tanishasiz. Dasturlarimizni tinglab tomosha qilishingiz mumkin. Mavzular yuzasidan fikr bildirishingiz va boshqalarning mulohazalarini o'qishingiz mumkin. Saytimizga O'zbekistonda to'siq qo'yilgan, shu bois muqobil adresimiz bor. yangilik.com. U ishlamasa biz bilan bog'laning, yangi manzilni ko'rsatamiz. Bu adreslarni ishlatayotganingizda Sifon degan programma chiqadi. Bu saytimizga kirishning oson va xavfsiz yo'li. Amerika ovozi deb qidirsangiz, teledasturlarimizni YouTube singari video manbalardan ham topasiz. Shuningdek, rus tilidagi Moymir va VKontakte. Qolaversa, g'arbda asoslangan Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz. Dasturimiz davom etadi. Amerika va O'zbekiston orasida diplomatik aloqalar o'rnatilganiga 20 yil bo'ldi. Bugungi rishtalar, ular ortidagi omillar, hamkorlik haqida saytimiz amerikaovozi.com da ko'plab tahliliy maqolalar, intervyu va suhbatlar, sharhlar va lavhalar bilan tanishasiz. O'zbekistonning AQShdagi elchixonasi Washington markazida azim bir imoratda joylashgan. Qo'shma Shtatlar Sovet Ittifoqi qulaganidan so'ng O'zbekistonni tan olgan ilk davlatlar qatoriga kiradi. Munosabatlar past balandiga qaramay, AQSh respublikaning eng yaqin hamkorlaridan hisoblanadi. Amerika Qo'shma Shtatlari O'zbekiston bilan har tomonlama aloqalarni rivojlantirish bo'yicha juda katta ahamiyat beradi va qiziqish bildiradi. Bunga ahamiyatli sabablardan biri nima? Bunga ko'p faktorlar, siyosiy, iqtisodiy va gumanitar faktorlar mavjud va tarixiy faktorlar mavjud. Avvalambor O'zbekistonni mana shu Markaziy Osiyoda ushlab turgan roli va mana shu yerdagi salohiyati. Ikkinchidan, O'zbekistonning nihoyatda chuqur tarixiy va butun Markaziy Osiyodagi chuqur joylashgan madaniy salohiyati. Bundan tashqari, albatta,
O'zbekistonni xudo bergan tabiiy boyliklari. Mana shu iqtisodiy va siyosiy faktorlar albatta AQSh davlatini O'zbekistonga bo'lgan munosabatiga katta ahamiyat berishiga asosiy sabablardan bo'ladi. Yana bitta asosiy sabab bu O'zbekiston geografik jihatdan juda bir muhim joyga joylashgan. Ya'ni g'arb va sharq manfaatlari kesishgan joyda joylashgan. Mana shu ham albatta O'zbekistonga bo'lgan munosabatni asosiy faktorlardan biri deb hisoblasak bo'ladi. Ta'lim sohasi ikki davlat munosabatlaridagi muvaffaqiyatli yo'nalishlardan. So'nggi 7-8 yilda almashinuv dasturlari kamayganiga qaramay, hamkorlik davom etmoqda. Buni elchi Ilhom Ne'matov ham tasdiqladi. Ta'lim sohasidagi biz ikki tomonlama aloqalarimiz albatta nihoyatda muhim, chunki biz ana prezidentimiz rahbarligida o'zingiz bilasiz, albatta mustaqillikni yoki rivojlanishning asosiy mezoni bu asosiy kadrlar. Biz O'zbekistondagi kadrlar rivojlanishiga juda katta prezidentimiz tomonidan ahamiyat beriladi va bu uchun bitta maxsus milliy programma ishlab chiqilgan. Mana shu milliy programmaga asosan juda ko'p yoshlar ko'p chet davlatlarga, jumladan Amerika Qo'shma Shtatlariga ham kelib, juda ko'p obro'li universitetlarda o'qib, ta'lim olib qaytib borib, hozir iqtisodimizni ko'p jabhalarda ishlashyapti. Ikkinchi tomondan bir narsani eslab o'tishim kerak, yaqinda biz juda katta bir anjuman o'tkazdik O'zbekistonda, ya'ni xalqaro anjuman. Mana shu xalqaro anjumanda juda ko'p davlatlardan 270 ta taniqlik universitet professorlari, rektorlari va juda ko'p rasmiy kishilar ishtirok etishdi. Amerikadan men sizga aytishim kerak, 30 ga yaqin Amerika universitetlarining rahbarlari darajasida rasmiy delegatsiya ishtirok etib, O'zbekiston va Amerika o'rtasida ta'lim sohasida qanday darajada aloqalar olib borishimiz to'g'risidagi muzokaralar o'tkazildi. Men o'ylaymanki, buna shu konferensiya natijasi bo'yicha O'zbekiston va Amerika o'rtasidagi bu sohadagi biz aloqalarimiz muayyan rivojlanib boradi. Aloqalar rivojidan nafaqat ikki davlat, balki Amerikada yashayotgan o'zbeklar ham manfaatdor. Qancha bordi keldi ko'paysa, aloqalar yaxshi bo'lsa yaxshi bo'ladi, ikki taraf tomonidan yaxshi bo'ladi. Buni kuchlantirishga harakat qilish kerakda. Biz namoyatdagi bizning jamiyatda ham Turkiston jamiyati Amerikadagi o'zbeklar bo'lar, bunga biz qo'limizdan kelgan harakatda hissani qo'shyapmiz. Biz istaymizki aloqalar har vaqt borgan sari yaxshi bo'lsin. AQSh O'zbekiston munosabatlarining rivojlanishiga Buxoro yahudiylari jamiyat ham hissa qo'shmoqda. Надо сказать, что мы бухарские евреи Северной Америки Amerikada yashayotgan Buxoro yahudiylari AQSh O'zbekiston aloqalarining kamol topishiga nafaqat guvoh bo'lgan, balki ularni bugungi darajaga chiqarish uchun ko'p harakat qildi. Oq uy, Kongress, Davlat departamentidagi uchrashuvlarda O'zbekistonning AQSh uchun muhimligini hamisha ta'kidlab kelamiz. Jons Hopkins universiteti xalqaro aloqalar fakulteti rahbari Frederik Starning aytishicha, bugun munosabatlarda oldingiga qaraganda to'siqlar kamroq. I don't think we have come half to what we could do in our bilateral. Munosabatlar potensialidan to'liq foydalanilmayapti. Hamkorlik talab qiladigan, o'zaro manfaatli, ba'zida biz bilmagan ko'plab jabhalar borki, ular orqali aloqalarni yanada kuchaytirishimiz mumkin. Elchi Ne'matov mehmonlarni bunday sana bilan tabriklar ekan, ikki davlatning shu kungacha AQSh va O'zbekistonda xizmat qilgan elchilarni yodga oldi. Aloqalar rivojiga hissa qo'shgan arboblar va diplomatlarga zarchopon hadya etdi. Asosan amerikalik qizlardan iborat Ipak yo'li raqs dastasi mehmonlarni o'zbek raqslari bilan xushnud etdi. Thank you.
Фируз Алиев, Америка овозы телевидениясы үчүн. Когда президентлик үчүн кураш узак, кымбат ва мурайкеп бир жараён. Номзодга юзлаб миллион долларга түшөт. Албатта жараённың ашкоры ва масулиятлы кечишини таминлоочи канунлар бар. Кошма штатлардаги эң кымбат уй Голливуд ёки Манхэттенде эмас, балки Вашингтонда жойлашкан. Пенсильвания шах кочасыдаги 1600 уй. Ак уй манзили бу. 2008 йылда бу ерге кочип кирген Барак Обама президентлик пойгасыга 750 миллион доллар сарфлаган эди. Номзодлар сайлоо алды кампаниясы үчүн маблаг топшу керек. 1992 йылда сайлоого республикачылар ва демократлар 135 миллион доллар сарфлаган эди. 2008 йылга президентлик пойгасыда 1,7 миллиард долларга түштү. Хош, бу пул кайрдан келеди? Уларны номзодларга ким береди? Тахличи Брайан Дарлинг маблаг кандай сарфланышын шундай түшүнтүрөт. Радио ва телевидениеда сиёсий реклама миллионлаб долларга түшөт. Номзодларнинг мамлакет бўйлаб таргъибот ишлари олиб бориши ҳам катта маблағ талаб қилади. Номзодлар ҳар куни омма билан учрашади, турли тадбирлар ташкил этади. Бу катта пул. 1970 yillarda Kongress Federal saylov komissiyasi degan maxsus agentlik tuzgan. Uning vazifasi nomzodlar mablag'ni qayerdan olayotganini kuzatish va jarayonning oshkor o'tishini ta'minlash. Komissiya rahbari Cynthia Bowerley. Everything that campaigns and campaigns. Nomzodlar va partiyalar nima ekan qilmasin, komissiya bundan xabardor. Ma'lumot darhol internet sahifamizda chop etiladi. Jamoatchilik bilishi kerak. Qonunlarga ko'ra, nomzod uchun pul ajratmoqchi bo'lsangiz, shaxsan o'z nomingizdan 2500 dollar, tashkilot nomidan 5000 dollar berishingiz mumkin. Yirik korporatsiyalar va kasaba uyushmalariga jiddiy cheklovlar qo'yilgan. Kim qancha berayotgani haqida muntazam axborot berib boriladi. Kongress shuningdek nomzod uchun byudjetdan mablag' ajratish tizimini ham ishlab chiqqan. Lekin da'vogarlar unga uncha qiziqmaydi, chunki moliya cheklangan va ortiqcha pul jamg'ira olmaysiz. Nomzodlar odatda bu tizimni rad etadi. Vashingtondan Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi. Eslatib o'tamiz, bizni dunyo bo'ylab parabolik antenna orqali tomosha qilishadi. Aziasat 3 tizimi Sit to'lqini 340 kanalda. Texnik ma'lumotlarni saytimizdan topasiz. Kundalik radio dasturlarimizni ham sun'iy yo'ldosh orqali tinglasangiz bo'ladi. Hotbird sistemasida har kuni kechki 10:00 da. Yamal 201 tizimida esa jonli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da. Qirg'iziston janubida bizni Keremet telekanali orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qiling. Bishkekda esa bizni Almaz FM da har kuni kech 11:00 da tinglang. Afg'onistonda esa Samangonda Shaharvand FM 8708 to'lqin Ardamiz jonli tarzda har kuni kech 7:30 da. Uzmobil.com esa sizni biz bilan uyali telefoningiz orqali bog'laydi. U yerda ham radio va video reportajlar bilan tanishasiz. Dasturimiz davomida esa sizni qator qiziqarli reportajlar kutmoqda. Amerika ovozi radiosining kundalik dasturi. O'zbekistondagi bugungi vaziyat, Markaziy Osiyo hayoti, dunyo xabarlari. Xalqaro jarayonlar, tahliliy suhbatlar, siyosiy ijtimoiy mazmundagi qizg'in munozaralar. Toshkent vaqti bilan kechki 8:00 da. 19, 25, 31 va 41 metr qisqa to'lqinlarda. Amerika ovozi radiosi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. AQSh Oliy sudi a'zosi bilan suhbat. Dengizchi ayollar kasbidan mamnun. O'quvchi qizlar harakati yurt faxri. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Amerika tarixining eng qora kunlari balki irqchilik bilan bog'liq. Qullik, quldorlik va qora talaylarga ikkinchi darajali inson sifatida qarash bu jamiyatga xos illatlar bo'lgan. Undan qutulish uchun esa ko'p ter va qon to'kilgan. Alabama shtati masalan tenglik uchun kurash maydoni bo'lgan. Alabama shtatidagi Birmingham 1960 yillar boshida qora tanli aholi haqqini talab qilib chiqqan tillarda doston shahar. Tenglik uchun namoyishlarga Martin Luther King boshchilik qilgan edi.
Biroq politsiya mushtini ishga soladi-yu yig'in qonli tus oladi. Ko'plar jabr tortib, minglab odamlar turmaga tashlangan o'shanda. Lekin xalq qo'rquvni yengib, irqchilikka qarshi kurashni davom ettirgan. Oradan yarim asr o'tdi. O'sha mashhur va muhim kunlar haqida bilmoqchi bo'lganlar uchun Birminghamda fuqaro huquqi instituti bor. William Revel muzeyni ko'raman deb bir necha soat yo'l bosib keldi. Black people need to know their heritage. They need to know. Bugungi huquq va imkoniyatlar tarixini ular osonlikcha qo'lga kiritilmaganini bilishimiz kerak. Qon va ko'z yosh bilan ungan bari. Qoralar ham, oqlar ham buni unutmasin. This is an extremely important artifact at the Birmingham Civil Rights Institute. Лоренс Пежо музей президента. У бизни Мартин Лютер Кинг бир пайтлар ўтирган камера томон бошлайди. Mana shu yerda bandlikda faol Birmingham qamog'idan maktub degan mashhur nomasini bitgan. O'sha bitik fuqaro huquqi uchun kurash va namoyishlar asosi qomusi hisoblanadi. Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi. Dasturimiz davom etadi. Qo'shma Shtatlar Oliy sudi 9 a'zodan iborat. Ular bu lavozimga prezident tomonidan ko'rsatiladi, Kongress tomonidan tasdiqlanadi va bu kursida bir umrga o'tirishi mumkin. Ayni damda Oliy sudning 3 a'zosi ayollardir. Ular orasida eng keksasi 79 yoshli Rut Bader Ginsburg. Bu ayol advokatlikni tanlaganida umuman adliya sohasi erkaklar saltanati edi. Bugun adliya va huquq tartibot organlarida ishlaydigan ayollar katta sonni tashkil etadi va faol xizmat qilmoqda. Jinsiy tengsizlik kechagi muammo dedi sudya xonim. Bugun har bir soha egasi bilimi, tajribasi, aqli va idrokiga qarab baholanishi kerak dedi u. I, Ruth Bader Ginsburg, do solemnly swear. 1993-yilning 10-avgusti Rut Bader Ginsburg AQSh tarixida oliy sudga tayinlangan ikkinchi ayol sifatida qasamiyot keltiradi. Ikkinchi jahon urushidan keyingi tahlikali davrlar edi. Dunyo ikkiga bo'lingan, Sovet ittifoqi va Amerika orasida sovuq urush boshlangan damlar. Minglab amerikaliklar zimdan kommunistlikda ayblanib, javobgarlikka tortilgan deya eslaydi oliy sudya. Jasur, doyurak advokatlarimiz bor ediki, ular bu begunoh odamlarni himoya qilgan. Adolat uchun turib bergan. Qonunchilarga konstitutsiya mag'zini chaqib bergan, uning asosini eslatgan. Ular huquqshunos qudratini namoyon etgan. Ularga qarab shu kasbni tanlaganman. Lekin Rut Ginsburgning ota-onasi uchun bu ma'qul kelmagan. Ayol kishi bu sohada ishlay olmaydi, erkaklarga bas kela olmaysan deyishgan. Lekin qizlari axtidan qaytmagan. 1954-yilda nufuzli Cornell universitetini bitirgach, u Harvard universitetining yuridik fakultetiga kiradi. Bu fakultetda o'sha paytda 500 dan ortiq talaba bo'lsa, 9 nafari qiz edi. Rut Ginsburgning turmush o'rtog'i Martin Ginsburg ham advokat edi. Oilaviy sabablar bilan ular Nyu-Yorkka ko'chadi. Rut Ginsburg esa Harvarddan Columbia universitetiga. Bu ilm dargohini 1959-yilda bitirgan. Ota-onasi aytganidek, ayol kishiga advokatlik qilish oson kechmagan, sinov va mashaqqatlar. Butun boshli Nyu-Yorkda meni ayol advokatni biror yuridik firma ishga olmagan. Tanish professor unga kotibalik qilishni maslahat beradi. Sabr, matonat va ishonch bilan Rut Ginsburg ikki universitetda dars bera boshlaydi. 1972-yilda u xotin-qizlar huquqi yo'lida bir loyihaga asos soladi. Ish joyida jinsiy tengsizlikka qarshi kurash. 1970-yillarda Rut Ginsburg jamiyatimiz rivoji uchun buyuk ishlar qilgan. Oliy sudga chiqib, jinsiy kamsitishni jinoyat deb e'lon qilishni talab qilgan. Bu konstitutsiyaga zid ekanini isbotlagan. Rut Ginsburg liberal sudya sifatida nom qozondi. Ya'ni deya tushuntiradi uning o'zi, inson erkinligi va fuqaro tengligini olg'a suradigan sudya. Qonuniy zamin yaratish bilan ish bitmaydi deydi u. Jamiyat ayol va erkakni teng bog'onida ko'ra olish kerak. Tirikchilik va oila xurjini ham erkak, ham ayol bo'ynida axir. Rut Ginsburg ikki farzandning onasi. Ishni ham oilani ham eplashning bir yo'li deydi u. Sizni hurmat qiladigan, tushunadigan, mas'uliyatli yo'ldosh topish. Umr yo'ldoshim mening kasbimga o'ziniki singari jiddiy qaragan. U ishlarni bo'lishganmiz. Farzandli bo'lganimizda ularga birga qaradik, birga tarbiyaladik. Muvaffaqiyat kaliti shunda. Ginsburg xonim dunyo kezib ayollar hayoti bilan tanishishni yaxshi ko'radi. Ularning roli beqiyos deydi u. Orzum shuki,
Odamlar meni qonun, vatan va jamiyat himoyachisi deya eslasin. Inson borki, erkin yashashi, kamsitilmasligi kerak. Huquq bor joyda burch bor. Ayolmi yoki erkak, qonun oldida teng. With whatever talent she has. Pentagon AQSh mudofa vazirligi xotin-qizlar uchun imkoniyatlarni kengaytirib, yaqin kelajakda 14 ming yangi ish o'rni ochmoqchi. Armiya umuman harbiylar haqida o'ylaganimizda ko'z oldimizga asosan erkaklar keladi. Ayollar bu sohada nima qiladi, nima qila oladi degan savol nafaqat bu mamlakatda balki butun dunyo bo'ylab quloqqa chalinadi. Bunga esa javobni harbiy ayollarning o'zidan olasiz. Лейтенант Меган Доннелли Авраам Линкольн номли бахайбат кемадаги 770 айолдан бири. Қариб 100 000 тонна келадиган бу воситани хайдайдиган мутахассис. Кема яқинда Форс курфазидан қайтди. Капитанни ёрдамчисиман. Ҳарбий кемани бошқариш кучли эътибор, билим, малака ва шижоат талаб қилади. Лейтенант Доннелли АҚШ денгизчилар академиясини битирган, ҳарбий денгиз флоти учувчиси, лекин айни дамда унга капитанга ёрдам бериш масъулияти yuklangan. Ishini qo'llatgani uchun yuksak mukofot bilan taqdirlandi. Kemada yagona sovrindor. Lieutenant Nicol Rosales harbiy shifokor. Dengiz flotida ishlash azaliy orzusi edi. Intilganga omad yor deydi u. O'qishimga to'lashdi, amaliyotga chaqirishdi, keyin esa ish berishdi. Harbiy samolyotlar uchib qo'nadigan kemadamiz. Lieutenant Rosales dengizda yurib vataniga xizmat qilmoqda, shuningdek dunyo ko'rmoqda. Tajribasiga tayanib shuni aytadiki, harbiy sohada ayollarga o'rin ham, talab ham yetarli. Buni hech kim rad eta olmaydi deydi u. Qo'lingizdan ish kelsa, eplasangiz bas. Harbiylik ham tirikchilik deydi bu ayollar. Maktabni bitirib, kasb tanlayotib, ular shu sohani ma'qul ko'rgan. Oylik yomon emas, imtiyozlar yaxshi, maoshga oila boqish mumkin. Karyera qilmoqchiman harbiy dengiz flotida. Xizmatga kirganimga 8 oy bo'ldi. Ish vazifa menga juda ma'qul. Yosh zobitlar jinsiy tengsizlikka uchramaganini aytadi. Lekin harbiy dengiz flotida 10 yildan beri xizmatda yurgan leytenant Megan Donnelly ko'p narsa ko'rgan. Shaxsan o'zim biror muammo bilan yuzlashmadim, lekin 10 yil oldin zobit ayollarga munosabat ancha boshqacha edi. Salohiyatingizni shubha ostiga qo'yishardi. Bugun ahvol boshqacha. Bu ayollar fidoi zobitlar, lekin bularning ham oilalari bor. Yaqinlaridan, ayniqsa farzandlaridan oila buzoqda yashash oson emas. Har bir sohaning o'z talab va qiyinchiliklari bor deydi ular. Shu bilan birga gashta. Harbiy dengiz floti oilali xizmatchilar uchun ayniqsa ko'p imtiyoz taklif qiladi. 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan yana bir reportaj tayyorlaganmiz. U Amerika o'quvchi qizlar harakat haqida. Scout jamoalar deb tanilgan bu tashkilot mana bir asrdirki yurt faxri. Chodir tutib, gulxan yoqib, birga qo'shiq aytish bu qizlarning jonu dili. Bir asrdirki Amerika qizlari bu tashkilotga kirishni burch deb biladi. Har bir o'quvchi uchun faxr bu. Ijtimoiy foydali mehnat bu harakat va uning a'zolarining asosiy maqsadi. Qizlar mustaqil fikr yuritishni, mas'uliyat, axloq va tartibni qolaversa, kasb-hunar o'rganadi. Scout qizlar harakatiga 1912-yilda Juliet Gordon ismli ayol asos solgan. 100 yillik tavalludimiz yaqinlashar ekan, biz har bir imkoniyatdan foydalanib, qizlarning yangi avlodini ham harakatga qo'shilishga undash kerak. Biz liderlik, atrof muhitga e'tibor, boshqalarga saxovat, mamlakatga hurmat kabi jihatlarga urg'u beryapmiz. Qizlarni aqlli, tirishqoq va insonparvar qilib tarbiyalash ustuvor vazifamiz. Aziz tomoshabinlar, dasturimizni yakunlar ekanmiz. Ona qonlarimiz, opalarimiz va singillarimizni yaqinlashayotgan 8 mart ayyomi bilan chin yurakdan muborak bod etamiz. Tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz. Oilangizdan baraka va xushxabar armasin. Kunning so'nggi muhim yangiliklari bilan saytimiz amerikaovozi.com'da tanishib boring. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.